İslamdaki aile tüzümü. Abdori Muhammed Yusuf. 2. bölüm davamı. Qo'shnilar bilan yaxshi o'tishning prinsiplari. Qo'shnilarga yaxshilik qilish zarur. Qo'shnilarga yaxshilik qilish imonning eng ko'rinarli natijalaridan biridir. Chunki qo'shnilarlikning haqlari bakmi cho'ngdir. İslam tarixidagi ulgulik zotlar biror kishining va oilasining yaxshi yoki yomon ekanligini uning qo'shnilarchiligiga qarab baholaydi. Ular avval qo'shnilaridan u kishi haqida so'raydi. Qo'shnilari uni yaxshi oila deb ta'riflasa, uningga diyonatlik yaxshi oila deb baho beradi. Agar qo'shnilari uningdan zarlansa, uning axloqidan shikoyat qilsa, uning bilan quda bo'lish, qo'shni bo'lish va muomala qilish qatorliq ishlardan voz kechadi. Bizning millatimizdami bu odat bor. Shunga ajdodlarimiz qo'shnisi qarab uy ol degan hikmatni bekorga aytmagan. Ayşe raziyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning bunu so'zini rivoyat qildi. Jibril farishta menga qo'shnilarga yaxshilik qilishim to'g'riliq to'limi ko'p tavsiya qilyotdi. Hatto uni bundaq tavsiya qilishni o'ziga odat qilib olamdigandi deb gumon qilib qoldim. Qo'shnilarchilikning haqlari. Qo'shnilarchilikning haqlari har turlik bo'ladi. Musulmon kishining ustida o'zining kafir qo'shnisiga o'tash tegishlik birla haq bo'lib, bu bo'lsa-mu qo'shnilarchilik haqqi. Musulmon kishining ustida o'zining musulmon qo'shnisiga o'tash tegishlik ikki haq bo'lib, uning biri qo'shnilarchilik haqqi, yana biri musulmonlik haqqidir. Musulmon kishining ustida o'zining musulmon urug' tuqqan qo'shnisiga o'tash tegishlik 3 haq bo'lib, bularning biri qo'shnilarchilik haqqi, ikkinchisi musulmonlik haqqi, uchinchisi urug' tuqqanlik haqqidir. Musulmon kishining ustida o'zining musulmon urug' tuqqan yaqin, ya'ni uyi uning uyiga eng yaqin bo'lgan qo'shnisiga o'tash tegishlik haqqi 4 bo'lib, bularning biri musulmonlik haqqi, ikkinchisi tuqqanchilik haqqi, uchinchisi qo'shnilarchilik haqqi, to'rtinchisi yaqin qo'shnilik haqqidir. Yaqin qo'shni yiroq qo'shnisidan albatta afzaldir. Dərhal yardımınızga ulgurdigan, boshqalarga yaxshi tarbiyangizni qilib beradigan va sizni yolg'iz qo'ymaydigan kishi albatta sizning yaqin qo'shningizdir. Shunga qo'shnilarchilikning sirtida yaqin qo'shni bo'lganlikning haqqi alohida ayrim bir haq bo'lib bekitilgan. Ajdodlarimiz mo yiroqdagi tuquningdan yaqindagi qo'shning yaxshi deb bekor aytmagan. Payg'ambar alayhissalomdan qo'shnilarchilikning haqqining cho'ngligi to'g'riliq mundaq bir hadis kelgan. Payg'ambar alayhissalom bir kuni sahobalardan zina to'g'riliq so'raydi. Sahobalar, zina haromdir, uni Alloh va uning payg'ambari harom qilgan deb javob berdi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom birovning qo'shnisining ayol bilan zina qilgani boshqa 10 ayol bilan zina qilganning gunohidan og'irdir deydi. Ya'ni u o'g'irlik to'g'riliq so'raydi. Ular o'g'irlik haromdir, uni Alloh va uning payg'ambari harom qilgan deb javob berishdi. Payg'ambar alayhissalom ularga birovning qo'shnisining uyidan o'g'irlik qilgani boshqa 10 uyni bulab chiqib ketganning gunohidan og'irdir deydi. Bu hadisdan qo'shnisining ayol bo'lmagan birisi bilan zina qilishning va qo'shnisining bo'lmagan birining uyidan o'g'irlik qilishning gunohining yenik ekanligini ifodalamaydi, albatta. Balki uning aksicha qo'shnisining ayol bilan zina qilishning va qo'shnisining uyidan o'g'irlik qilishning gunohining nihoyat og'ir ekanligi va kechirilgisiz xiyonat ham cho'ng jinoyat ekanligi ifodalandi. Zina va o'g'irlikning gunoh jihatdagi darajalari yeniklashmaydi, balki hassilab oshadi. Qo'shnilarga yaxshilik qilishning tartibi. Qo'shnilarga yaxshilik qilishni uyga musofi jihatdan eng yaqin bo'lgandan boshlash kerak. Uyga eng yaqin bo'lgan qo'shnining haqqi yiroq bo'lgan qo'shnininkidan ahamiyatlidir. Shun u avval ado qilindi. Ayşe raziyallohu anhu mundaq deydi. Men Rasulullohdan ikki qo'shnimning qaysi hadiyalarimni avval bersam bo'ladi deb so'rganimda u menga ishki sening ishkingga eng yaqin bo'lganiga avval bersang bo'ladi deb javob berdi. Ibn Abbas raziyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning qo'shnisining och yotganligini bilib turib, uni to'yg'izmasdan o'zi to'q yotgan kishi hargizmi musulmon hisoblanmaydi degan hadisni rivoyat qilgan. Rioya qilish zarur bo'lgan adab axloqlar. İslami salamlaşış an'anasi.
Biz Uyg'urlarda ikki kishi o'zaro uchrashganda bir-biriga salom berish odati eng qadimiy an'analardan bo'lib, salomlashish milliy axloq va diniy qoida-usul qatoridan sanaldi. Salomlashish kishilar o'rtasida mehr-muhabbatni davom qildirish va ko'ngillarni jalb qilishda eng zo'r sihriy kuchga ega bir ishdir. İnsanlar arasida bir-biri bilan salomlashish odati ular barliq kelgandan beri mavjud bo'lib kelgan bo'lsa-mu, musulmonlardagi o'zaro salomlashishning ahamiyati cho'ng, mazmuni nihoyat cho'nqurdir. Uyg'urlarda salomlashishning o'zgachiligi. Biz Uyg'urlarda salomlashish ba'zi qo'l elishib, ba'zi quchoqlashib ko'rishish yo'l bilan bo'ladi. Doim ko'rishib turadiganlar arasida qo'l elishib ko'rishish qisqartirildi. Quchoqlashish texim qisqartildi. Ba'zilar bir tarafdan salomlashib, bir tarafdan o'ng qo'lni ko'krigiga qo'ydi. Bu salomning chin yurakdan chiqqanligini, chin dildan omonlik tilaganligini ifodalaydi. Ba'zilar o'ng qo'lni berib ko'rishib, so'l qo'lni qarshi tarafning o'ng biligiga qo'ydi. Bu badanning bir butunligini va salomlashuvchilarning xuddi bir oila kishilariga o'xshash yaqin ekanligini ifodalaydi. Salomlashishning qoidasi. Salamni avval boshlash sunnat bo'lsa, uni qaytarish farzdir. Alloh taolo Qur'on Karimda mundaq degan: "Sizlarga birov bersa, uningga tixim yaxshi salom bilan javob beringlar yoki uning salomini aynan qaytaringlar" deb ko'rsatgan. Oyatdagi tixim yaxshi salom bilan javob berish "Assalomu alaykum", ya'ni Allohning omonligi sizlarga bo'lsin deb salom bergan kishiga "Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh", ya'ni Allohning omonligi, rahmati, barakati sizlarga bo'lsin deb javob qaytarish salomni aynan qaytarish deganlik. "Va alaykum assalom", ya'ni sizlarga Allohning omonligi bo'lsin deb javob qaytarishdir. Salom bergichi garchi yolg'iz birli kishi bo'lsa-mu, uning salomini qaytarishda alaykum, ya'ni sizlarga deb qaytarildi. Chunki qarshi taraf ko'pchilikning vakili deb qaraldi. Buningda musulmonlar o'rtasidagi barobarlik va birlik aks ettirilgan. Islomda salomlashishning ahamiyati. Ikki kishi uchrashganda bir-biriga salom berish dunyoda har kim yoqtiradigan go'zal axloq va esil fazilatdir. Payg'ambar alayhisalom mundaq degan: Bir musulmonning yana bir musulmonga o'tash tegishli haqlari 6 bo'lib, ular uchrashganda salom berish, chaqirsa berish, nasihat so'rasa nasihat qilish, tush ko'rsa alhamdulillah deyish, kasal bo'lib qolsa yo'qlash, o'lib ketsa namoziga berish. Payg'ambar alayhisalom yana mundaq degan: Sizlar mo'min bo'lmaguncha jannatga kira olmaysizlar. Bir-biringlarni so'ymaguncha mo'min bo'la olmaysizlar. Sizlarga bir-biringlarni so'ydigan ishni ko'rsatib beraymi? Undaqda aranglarda salomlashishni umumlashtiringlar. Payg'ambar alayhisalom yana bir hadisda: Sizlarga Yahudilardan yoki Xristianlardan biri salom qilsa, sizlarmi uningga va alaykum, ya'ni sizlarga shundoq bo'lsin deb javob qaytaringlar deb ko'rsatgan. İslam so'zi bilan salom so'zining arabcha tip yildizi bir bo'lib, har ikkisi tinchlik degan ma'noni ifodalaydi. Bu musulmonlikning tinchlikni tashabbus qilganligini ifodalagandan tashqari, salomlashishning naqadar muhim ekanligini bildirdi. Salomlashish butun insoniyatning nazarida eng esil an'ana sanaladigan, hech qanday chiqim talab qilmaydigan, o'zi oson, foydasi intayin mo'l bir ishdir. Salom berishning tartibi. Salom berishda kichiklar cho'nglarga, o'tib ketayotganlar o'ltirganlarga, az sonliq ko'p sonliqqa va qatnash ustidagilar piyodalarga salom beradi. Shundaqla sirtdan kelganlar shu yerdagilarga, erlar ayollarga, eri ayoliga, mehmon sahibxonga salom beradi. Kasallarni yo'qlashdagi adab-axloq qoidalari. Kasallarni yo'qlash kishilik munosabatdagi aloqalarning quyuqlashishiga, ittifoqlikni texmi ilgari surishga va o'zaro do'stlikni kuchaytirishga turtki bo'lgan muhim bir omil. Kasallarni yo'qlashning fazilati och qolganlarga tomoq berish, yetimlarning boshlarini silashdek savobliq va yaxshi ishdir. Bir hadisda och qolganlarga tomoq beringlar, kasallarni yo'qlanglar, asirlarni qutqizinglar deb kelgan. İnson har xil kasalliklarga duchor bo'lib turadi. Ba'zi kasallar azg'irdan sabablarni qilish bilan shifosini topadi. Ba'zi kasallar u yerlarga elib berilib, ko'p miqdorda iqtisod sarf qilib davolash bilan shifo topolmay bu olamdan ayrildi.
Şoňa insan kesellerni yo'qlab barganda, o kesel bolgan kişinin nihoyatda aciz halatyny özüniň saq-salamat halatiga silishtirish orqali tan saqlygynyň haqiqatan çoň nemat ekanligini tunup, onuň qadriga yetip, teni saq wagtida halkyga, vataniga paýlyk bolgan ýaxşy işlarni köprak qilishga aldyrış lazım. Kesellerni yo'qlashga sovg'a ilib berishni shart qilib bilish yoki kesel bo'lg'ich odam bir narsa olmay kelgan odamdan ranjib qilish yaxshi ish emas. Chunki haqiqiy yaxshi odam qarindishi bilan ochiqchira uchrashganning o'zini katta sharaf deb biladi. Şoňa bir hadisda qarindishing bilan ochiqchira uchrashishingdek ish bo'lsa-mu, yaxshilikdan hech narsani kichik sanama deyilgan. Bu hadisning mazmunidan kasallarni sovuq hadiya olmay yo'qlab barsimi, uning bilan ochiqchira uchrashib, ruhiy jihatdan tasalli bergan odamni qat'iy tuvan ko'rishga bo'lmaydiganligi ayon bo'ladi. Chunki kasalni qanchaki ko'p odam yo'qlab tursa, ruhsiz yotgan kasalga nisbatan ruhiy uzuq bo'lib, uning ko'nglida xursandlik paydo bo'lib, tetiklashib qoladi. Va o'zini qavm qayndoshlar ichida alohida hurmatlik his qildi-da, shuning bilan urug' tuqqanlari, do'st-yaralari, qavm qayndoshlar bo'lgan muhabbati kundan-kunga ishib boradi. Keselni yo'qlab barganda, uning yonida uzun o'tirishdan, to'la so'zlab keselni bezor qilishdan hazar qilish kerak. Balki uning ko'ngli xursand bo'lib, ruhiy tasalli topadigan so'zlarni qilish lozim. Musulmon emas kasallarni yo'qlash savoblikdir. Başqa dinde bolgan, urug' tuqqan, xulum qo'shna va yar birodarlardan kesel bo'lib yetib qolganlar bo'lsa, ularni boshqadan deb qarab tashlab o'tmasdan yo'qlash yaxshi ish bo'lib sanaldi. Muhammad alayhisolamning bir Yahudi dinidagi bolaning kesilini yo'qlab barganligi rivoyat qilindi. Kesel bo'lib yetib qolgan qo'shnini, garchi u boshqa dinda bo'lsa-mu yo'qlash to'lim muhimdir. Chunki bu musulmonning ustidagi qo'shnidarchilik haqqidan sanaldi. Qo'shnidarchilik haqqi nihoyat muhim va cho'ng haq bo'lib, uni ado qilish muhimdir. Kesel yo'qlashda saqlanadigan ishlar. Kesellarni yo'qlab kirgan odam kesel kishining qanday kasalga giribdor bo'lganligini so'ramaslik lozim. Chunki bunday qilish kesel kishining ruhini tig'im tushirishga sabab bo'ladi. Ba'zi kishilar nodonlikdan kesel bo'lg'ichining qanday kasalga giribdor bo'lib qolganligini so'raydi. Kesel bo'lg'ichi keslini aytib bersa, ular palon odam mushundaq kesel bilan uzun yetib qilib, oxiri saqlayolmay o'lib ketgan degandek azobli so'zlarni keselning yuziga silib, uningga ruhiy azob bo'lgan ishlarga sabab bo'ladi. Shundaqla kesel odamning yonida musibatli xabarlarni, ichinishli fojialarning xabarlarini aytmaslik lozim. Chunki bunday qilish kesel kishining ko'nglini azoblaydi. Sorun va sorundoshlar munosabatlik adab axloqlar. İnsanlar hayatlı buldiken özara bir-biri bilan uchrashib turishga ham to'plashib yashashga muhtoj bo'ladi. Qur'on Karim bizga sorun va sorundoshlar bo'lgan adab axloq qoidalarini o'rgatib mujodala surasida. Ey iymon etganlar, agar sorunda ba'zilar sizlarga o'rin chiqarib beringlar desa, o'rin chiqarib beringlar. Alloh sizlarga rahmatini, jannatini kengaytib beradi. Agar sizlarga boshqalarga o'rin bo'shatib berish uchun o'rninglardan turib beringlar deyilsa, o'rninglardan turib beringlar deb kelgan. Sorun to'g'riliq ko'plagan qoida usullar bor. Tuvanda bulardan ba'zisini qisqacha bayon qilib o'taman. Sorun kelgan kishilar o'z orasidagi bilim yuqori kishilarni, talant egalarini avval sorun kirishga taklif qilib, andan shu bo'yicha kirish lozim. Sorun kelgan mehmonlarni kutilish uchun uy egasi o'rnini qo'pib, ularga ehtirom bildirishi, sorun kirgan sorundoshlarga assalomu alaykum deb salom berib kirishi, sorun kirgan odam ilm ma'rifat jihatda ortiq, yosh jihati cho'ng bo'lgan taqdirdami, u sorunga egalari kirib o'tirgan kishi bilan o'rin talishib, uni o'rnidan turg'izib o'tmasligi lozim. Shundaqla sorun kirgan kishining yaqin o'tirgan ikki odamning ruxsatini olmasdan, ularning orasiga qisilib kirib o'tirishi to'g'ri emas. Sorun kelgan ilim ahlilarini, yaşangan kishilarni hurmat uchun sorundoshlarning o'rnini turib berishiga bo'ladi. Ammo o'zini cho'ng sanab, boshqalarni o'ziga hurmat qildirish uchun o'rinlardan turg'izmoqchi bo'lganlarga turib bermaslik kerak. Sorunda joy talashmaslik lozim. Sorunga keçip kelgan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar, sorundoshlarni qo'zg'ab qo'ymaslik uchun qayerda beka o'rin tepilsa, shu yerda o'tirish lozim. Mayli sorun kelgan bo'lsin, mayli masjid kelgan bo'lsin, uning kishilarning murlaridan atlab o'tishi to'g'ri emas.
Şundaqla sorun kelgan odam sorundoshlarni qistab o'ltirmasligi, kengri o'ltirib bir-biriga rahat beg'ishlash lozim. Ammo sorunga burun kelib o'tirgan odam biror o'zir sabab bilan yoki hojatini ado qilish uchun sorundan chiqib ketgan bo'lsa, qaytib kirgandan keyin o'z o'rniga berib o'ltirishga huquqlidir. Bir hadisda, qachonki biringlar o'rninglardan turib ketib, ondan yana o'z o'rniga qaytib kelsa, u shu o'rinda o'ldirish haqlidir deb kelgan. Chaqirilmagan sorunga barmaslik lozim. Sorunga chaqirgan odamga boshqa bir odam ayishib billa borgan bo'lsa, u kishini sorunga boshlab kirish yoki kirmaslik to'g'risida sohibxonning ruxsatini olish shart. Chunki chaqirilmagan mehmon ruxsatsiz sorun kirganda sohibxon yoki shu kishi uchun ongsizlik tug'ilishi yoki sorunning kayfini buzadigan ahvollar yuz berib qilishi ehtimol. Shunga chaqirilmagan odam mutlaq sohibxonning ruxsatini olmasdan sorunga kirmaslik kerak. Bu har ikki taraf uchun yaxshi ish. Sorunning adablari. Dunyoda har qanday bir ishning o'ziga loyiq qoidasini, adab qoidalari bo'lgandek, sorunning ma'lum qoida tartiblari, adab axloqlari bor. 3 odam bo'lsa, ikkisini bir-birini yolg'iz qo'yib pichirlashishi yoki u bilmaydigan tilda so'zlashi qat'iy to'g'ri emas. Bu axloqli kishilarning qildigan ishi emas. Shundaqla sorun o'ltirgan odat boshqalarning g'aybatini qilmasligi, g'aybat qilganlarga nasihat qilish lozim. Sorundan turib ketmoqchi bo'lgan odamning sorundoshlarga assalomu alaykum deb ularga salomatchilik tilab qaytishi muhim. Adab axloqlardan sanıldı. Sorundan chiqqan mehmonni sohibxonning eshik oldigacha billa chiqib uzitib qo'yishi ayrim bir axloqiy qoidadir.